Jamoat, shaptalingiz guldadimi? Обрезка qilganingiz yo'qmi? Qo'rqmasdan shaftoli guldagandan keyin ham обрезка qilsa bo'laveradi. Mana biz mana bog' обрезка bo'lalekida mana уже manday guldang guldang deb qoldi. Bugun mana, xudo xohlasa, bu bog'da обрезка si boshlanadi mana. Shaftoli guldagandan keyinda обрезка qilsa bo'laveradi. Qo'rqmasdan обрезка qilavergilar. Полностью guldagandan keyin ham обрезка qilsa bo'laveradi. Shu ma'lumot yoqqan bo'lsa, laykdan bosamiz. Подписка etmaganlar подписаться etamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, ishlaringizga igilik, cho'ntaklaringga Alloh baraka bersin. Qo'rqmasdan обрезка ni qilaverasizlar. Guldagan mezgilda-da.